Men Dotbek, bugungi videoda men, do'stlar, Herobrine tortini olyapman. Bugungi videomizda Herobrine'ni qidiramiz. Uyimizni sizlarga ko'rsatib, tanishtirib chiqmoqchiman. Ana shu uyimiz. Kimga yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasa, men sizlarga uyimni ko'rsataman, do'stlarim. Ne oldu? Ha, bizlar bilan mana Nigger Berlijani o'ynaydi. Man nega mazlar 100 marta aytasan? Ha, mayli, Niggerlarning Nigger Berlijani o'ynaydi. Mana shunday uyimizga mana shunday tom ko'rdik, xitoyliklar, xitoylar ham hinjayu hinja deb nimalardir qilishadi, shunaqa. Qiroman men bu Hin- haykalima. Hinjayu hinja. Ey yaramaz. Ey yaramaz geladan. Sen bilmaysan ko'mlatlarni. Bu To'xta, Herobrine'ni qidirishimiz kerak endi. Hozir men senga nimadir Men haykalman. Yig'ir dalbo'y haykal ekansan. Tas. Baby, biza chelagimiz to'la suvimiz bor edi-yu. Evet. Menga tez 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 menga itish beringda. E, zombi! Man zombilardan qo'rqaman. Shuni o'ldirib tashladi. Qo'rqma, qo'rqma boy, qo'rqma boy, qo'rqma boy. Я стоит тоже из точка с тобой. E, tovuq oğlum, tovuq gapirmayapti. Hozir dala akamga aytaman, sizni qishlog'i hayda tanla. Dikma, dikma boy. Oy, inson bini tuachani tuachasi Igor. Ey yaramaz. Man butun Kallaga oyog'im. E, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Jonimga. Biz Herobrine'ga urishimiz kerak, sani emas. Ey! Hozir seni o'ldiraman. Sen Herobrine'ni o'ldirishing kerak, mani emas. Ey yaramaz. Yapdingmi oyog'im? E, bo'lmasa ekan. Ko'mir pishdi. Ko'mir ko'mir pishdi. Yaxshi. Va bu ko'mirlarni ham bu ko'ramiz. Pechkadan tezroq malov tushsa, uyimizga baho beringlar, do'stlar. Qara, shu uyga qurgan uyimiz necha qurganmizni o'zlaringiz ham bilasizlar. Shu qurgan uyimiz qancha, necha pulga loyiq. Green, green. Bildi, qarang, do'stlar, Herobrine chiqolmaydi. Yana shunga yarasha, do'stlar, mana bularni yig'dik. Buni qarang. Sandig'imizni qarang. Shularni hammasini o'zimiz yig'dik. Yana survivalga, do'stlar, bir marta ham o'lmasdan qanday qiyin Nega bo'ldi. bitta kreativ bo'ldi? Bizlar, do'stlar, Ey yaramazga! ketdik, pastga tushishimiz kerak. Ketdik. Ey yaramaz! Men bu yerda parkur qilmoqchi edim. Parkur emas. Do'stlar, chanqab ketdim. Voy, iya, bu yoqqa keling. Bu yerga to'rtta bo'lib qoldi suv. Suv to'rtta bo'lib qoldi. Ay yaramaz! Ikkitasi ber. E, bor ekan sizga shular. Bitta ekan, bu ikkitasi esa o'zimga. Suvni ichdim. Endi Oy, yordam bo'lasi deyapsan, biz to'lda emas, Herobrine'ni yengamiz. Ketdik, Herobrine'ni oldiga Herobrine'ni qidiramiz. Men tilagim suvga aytaman. Sen meni Uni uchun izni burib tashlashingiz kerak. Emma ko'mirdan ko'mir ko'mir. Ya, mana bu yerga kattaroq shaxta bor ekan. Shaxtani o'ldirmasligimiz kerak. Herobrine'ni o'ldirishimiz kerak. Yordam, men qolib ketdim. Kirka toping. Kirka kursimni mana qilishim bu. Kirka kursimni. Mana kuzg'orin tashlayman suvga. Undan keyin tilayimni aytaman. Kuzg'orin. Chiqolmay, o'ylamang. Voy, lava topdim. Bular suv. Endi pardan ketsak bo'ladi. Onasini yemsan. Ketamiz hammasi. Ender partnerga Herobrine. Lekin oldim, men uyimga qaytdim. Ketdim. Keling, Ender Herobrine'ni Ender portaldan qidiramiz. Ahmoqmisiz? Qidiramiz. Faqat men uyimga borib, факел bilan kirka olib kelishim kerak. Kallangga. E, tez tez yuraylik hozir. Ha, tezroq bir qultab suv ichmasam juda chanqadim. Yaxshi, juda. Lava. Ya, mana uchta suv bo'lib qoldi. Ura! Ey, Buni olib, ikkitasini bering, ikkitasini bering. buni ham qo'yamiz, ketdik. Siz baribir chiqib olasiz, sizga bermayman bitta ham. Voy onagi. Do'stlar, mana Nechta qo'yna? Insof yeydi, tvachani tvachasi yegur. O'zi yuvasa. Ey, kerak. Yuving. Evi, ya bitta qora jun topdim ben. La la la, trulla. Qo'yni chaqirgandim. Mana shu bolaga topdim. La la la, trulla, la la la, la la la, la la. Suvni Ya bu diger qarayli qaysi g'orga kirib ketdi? Qaysi g'orda qaysi teshigiga kirib ketdi bu filo? Man niger emasman, siz nigerlarning qirolisiz. Qirolimiz qirolichasi. Ey! Man nigerman, keling. Ey, yaramas. Yo'g'ol, men mana buni qo'zg'ololman. Urvoraman lekin. Qochay, baloni qo'zg'olaylik, biz kuchayishimiz kerak yana bitta. Uchta temir toshda tenda satil yasab, helo aro chelak yasab deyisha, chelak deyish. Man lavani yo'q qo'ydim-da. Yo'q, uni. Yuva yo'q qilib qo'ydim. Pukvacha, biza undan nima edi? Esimga kelmayapti. Endi portal. Ha, yo'q. Nether portal qurishimiz kerak edi. Ben oxirgi suvni ichib qo'yaman. Oxirgi suvimiz. Mana. Balki ayni bugun ovqatlar yegandim endi. Man shu yerga olib keldimda. Doshirakka aylab qilma dedi. Sus, sus, sus. Nem nem nem. Yarlab qo'yapman. Hayır. Hayır, yoshligim, beboshligim dema. Joyingga yot, do'stlar, mana deydi. Ketsa hozir va kechirib qo'yaman. Buni man erta ketaman. Nega? Maka, makida. Ey, insofingni to'rtga yugur. Sen kamerayasan. Tezroq, ma, tur, narsaningni beray. Ma. Ko'chib ketishar, ko'chib ketishim. Akasiz. Onajon, nima? Nima bo'lsa? Ha, bo'ldi, senga kerakmi? Ma, sandiqdan olasan. Mana, Mana, mana oyoq kiyimlaring, mana qilichlaring, Mana. mana Hamma bo'ldi. qilichni olaman, hamma qilich. Va hamma kirga. Va hamma. Voy! Bu bitta yuragim bor. Urib o'ldiraman lekin. Yo'q! Do'stim, mana do'stlarim, uzr, biroz urush tortishib bo'ldik va men aslahalarni pul qaytardim. Mana endi esa dam olamiz. Nam, nam, nam. Uxlang, mening jiyani. Man endi uyimdan ketaman. Hayır. Ketdi, Herobrine qidiramiz. Herobrine qidirish kerak ketdi. Asilbek, mana sizga sovg'alarim, ushlang. Cheksiz minnatdorchilik sifatida. Yana. Ushlang. Oo, Rahmat. sizga души, mana sizga bitta. Yordam, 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 yordam. Yo'q, mana tushib ketdim. A, urmang, tushgan bo'lsangiz. Amma adashirdim. Keling. Sensor ketdi. To'xtab turing. Qabri Asilbekning. To'xtang, gulingizni qo'ya oling, gulingizni qo'ya oling. Amma Ya, qolmay. Man zombiman. Man aslahalamni ko'milganman deb aslahalam bilan tirilganman. Hayır. Ya. Uraveramiz lekin diyor. Do'stlarim, videomiz yoqqan bo'lsa, do'stlar, like bosing. Herobrine do'stlarim, Herobrine qidiramiz. Lekin do'stlar, sizlarga bir qayg'uli xabarim bor. Men u videoni oxirigacha ko'rmagan ekanman, uzr. U videoda aslida Herobrine bo'lmas ekan. Herobrine soxta ekan, do'stlarim. Lekin shu orolda 100 kun yashab qolamiz, do'stlar. 100 kun yashashimiz uchun mana, do'stlar, shunday qurdik. Necha kun ketdi bunga. Ayda, roda qizlar kirib keldik. Ey, urmang! Urmang, ey, bilan. Ey, obunachilar bilan gaplashyapman. Ayting, ey, like bossin undan ko'ra. Undan ko'ra ayting, like bossin. Ey, ayting, like bossin, obuna bo'lishsin. Ura! Ana shunday bo'lsin, to'g'rimi, janob Sumayla? Ya. A, bo'pti, bo'lmasa, do'stlar, obunachilar, xayr bo'ldi. Ay! Do'stlar, bo'lmasa sog' bo'ling. Hali yana 40 kun bor. 40 kun sizlarga yashashimizni ko'rsatamiz. Ko'rsatib, men ko'rsatishdan mamnunman. Janob merning jiyani, iltimos, uyimizni to'g'irlab qo'ying. Ichidagi yotoqlarni qo'yib, qo'sha narsani sandiqlarga qo'ydik. Yordam, какой skelet. Yordam! Manga bo'g'uy. Men ketaveraman. Do'stlar, bo'lmasa o'zim uyga yetib olib, yana 40 kun yashashimizni videoga olaman, do'stlar. Like bosib obuna bo'linglar. Bu meni sizlar uchun qiyin emas, lekin men uchun esa juda ham va komment yozing. Sizlarga aytyapman, shartli bor, shartli. Masalan, kimdir menga DLC o'ynaydi degan ekan. Menga DLC yo'q bo'lsa ham, lekin o'ynadi o'shani. Shuning uchun do'stlar, komment yozing, istagan shartingizni bering. Bo'lmasa, do'stlar, sog' bo'ling.